25! 25! İltimas, sıkırın köprüsüz. Ablacan, şakarsın, şakar. Bir Pratap Singh. Of, gece siyah, tinçli yoga. Cismani terbiye degenin nöme ozu, cüdeyem adaşşadı. Onge ikinci dereceli fan dıp karaydılar. Ahır sportta yam. Erken fikirlaş, tuğma istedat darko. Gepimge şuna verin. Nega yerni, tiriklikni, falakni soktin, ahir hayot, dünya, falak, hammasi hamkor. Uchoyam sende jamku, to'zg'itasanmi? Nomus qilgin, ahir. Julietta hayot. Sen uni deb olmaqqa tayyor eding-ku. Endi uning visoliga yetding, bu yutuq. Tibal senga hamla qildi. O'ldirding, yutuq. Gunohingga o'lim edi qonundan jazo, ammo senga surgun chiqdi. Bu ham bir yutuq. Bu hammasi sening uchun ulug' g'animat. Peshonangni silamoqda hashamatli baxt. Eshingni yig, yo'qsa xaloq bo'larsan. Edmond Dantessiz. Ha, ammo hech bu yerdaman. Nega meni hibsga olishdi? Siz haqingizda ko'p narsa bilaman. Janob Morel, janob Danglar hozirgina huzurimda bo'lishdi. Ular siz haqingizda yaxshi gaplar aytishdi. Qani bizni yolg'iz qoldiring. Siz iblis deb aytayotgan kishini men ustozim deb qadrlayman. O'sha ustoz nomi bilan qasam ichib aytamanki, 5 kundan keyin men qamoqxonangizdan qochib ketaman. 10-chi oktyabr kuni soat 10 da Ballubierdan g'oyib bo'ladi.